Aleyküm. Ben Habibe Ömer. Ben ata-ana ve ruh tuqqanlarımdan cezalash lagerida ekanligiga qarata guvohlik bermoqchi. Bu mening onam Zeynepgül Ömer. Hozir 49 yoshda. 2018-yil 2-oyda anglagan xabarda jazolash lageriga aketgili 3-4 oy bo'lgan. Onam bilan birlikda mening kichik ukam Abeydullah Ömer. Hozir 23 yoshda. Mushunimi birga olib ketgan, bir qancha oydan keyin kasal deb chiqarib bergan degan xabarini angladim. Ameliyat bu bola shunchalik sog'lom, vatan tarbiyani shunchalik yaxshi ko'radigan bijirim bir bola edi. Bu bolani qanday kasal ketsam nervisidan ketibdi degan gapni oldim. Endi boshqa xabarini ololmadim. Bu mening navra akam Ahmetcan Mehmet. Hozir 33 yoshda. 2017-yil 5-oyda anglagan xabarimda jazolash lageriga ketgan deb angladim. Undan keyin hech qanday bir xabarini ololmadim. Hayotmi va o'lib ketdimi, hech bir xabarini bilmayman. Bu mening ukam Mehmet Abdullah Ömer. Hozir 26 yoshda. Hozir 26 yoshga kiribdi. Turmada yetayotgani 6 yil bo'ldi. Buni 10 yillik kesgan. Buning xabarini bilmagili 2-3 yildan oshdi. İnşallah hayotda va yoki shu turmning ichida tugab ketdimi, hech bir xabarini bilamadik. Yani bir nevrukam ismi Abdullah Ömer. Abdullah Mehmet. Nevrukam Abdullah Mehmet. Bunu 2014-yil 3-oyda qo'lga olgan. Bunun jinoyati Ündidarda bir diniy tabliğ anglagan degan jinoyat bilan qo'lga oldi. 9-oyda 10 yillik kesdi. Shu vaqtning o'zida bu bola 16 yoshda edi. Bir yillik qadar shu turmada yo'tkab yurganligini angladik. Mana chet elga chiqib ketgani 3 yil bo'ldi. Shundan buyon hech qanday bir xabarini ololmadim. Chunki urug' tuqqanlarim bilan bo'lgan aloqam kesildi. Nurg'unlari jazolash lageriga ketdi. Bu ukamning hozir hayotmi, o'lib ketdimi, hech qanday bir xabarini bilamadim. Uningdan boshqa onamning bir tuqqan ukasi Abduqodir Kerem. Uni oshxonadan chaqirib chiqib ketgan.